Messi mazza qilib dam oladi, Ronaldo esa gazni bosadi. Tushunmadingsa, hozir tushuntirib beraman. Agarda siz shu ikkalasini butun davrdagi eng yaxshi o'yinchilar deb biladigan bo'lsangiz, hoziroq bizni kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Ha, rostdan ham Lionel Messini terma jamoalar o'yiniga chaqirishmadi. Yoki do'st kelmayman deb aytdi, kim biladi. Cristiano esa 40 yoshga to'lganiga qaramay, yana bir bor terma jamoaga qaytib keldi. Bu odam dam olish degan so'zni menimcha bilmasa kerak. Endi esa 21 va 24 martda Portugaliya Daniyaga qarshi Millatlar Ligasi chorak finalda o'ynaydi. Bundan tashqari Ispaniya Niderlandiya, Italiya Germaniya, Xorvatiya Fransiya, qisqacha juda ham qiziq bo'ladi. Shu o'yinlarni to'liq ko'rgis kelsa yokida gollar videosini ko'rgis kelsa, hoziroq bizni shaxsan Millatlar Ligasiga ochilgan Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Aynan shu kanalda barcha o'yinlar translyatsiya qilinadi. Endi sizlarga bitta savolim bor. Shu turnir finalida qaysi jamoalar o'ynaydi? O'yin hisobi qanaqa bo'ladi va kim g'alaba qozonadi? Javoblarni albatta izohlarda kutib qolaman. Iftorlikda esa sizga milliy kolani ichib ko'rishni tavsiya qilaman.